Ayol kishi qachon chiroyli ko'rinadi? Eriga itoat qilganida. Erkak kishi qachon chiroyli ko'rinadi? Haybatli bo'lganida. Ayol kishi qanday sevadi? Har xil vaziyatda har xil. Erkak kishi qanday sevadi? Har xil vaziyatda bir xil. Ayol kishi muhabbatini qanday ko'rsatadi? Ishqi bilan. Erkak kishi muhabbatini qanday ko'rsatadi? Rashqi bilan. Ayol kishi qizg'ansa nima bo'ladi? Tushunmovchilik. Erkak kishi qizg'ansa nima bo'ladi? Kelishmovchilik. Ayol kishiga nima kerak? Mehr, e'tibor, himoya, vafo, oxiri yo'q bu narsalarda. Erkak kishiga nima kerak? Erkak o'lmasa yashayveradi. Erkak kishi nimani to'g'ri deb biladi? Ko'rganini va bilganini. Ayol kishi nimani to'g'ri deb biladi? Xayoliga kelganini. Rahmat. Sog' bo'ling. Темная ночь, только пули свистят по степи.